faqat ruzuqul berdi falan menga bog'liq emas, boshqa anaqa narsalar ham bor. Menimcha O'zbekistonda ham shu hujumchilar murabbiylar bo'lishini juda ham xohlardim hamma jamoada. Ya 500 dollarga o'ynamaganman. Maoshim ancha kattaroq endi. Ko'ngilni xira qiladi bu narsa. Nima desam bo'ladi, rekord bab rekordda. Boshqa futbolchi borib O'zbekistondan o'sha Belarus chempionatida masalan hozir 26 ta gol urgan bo'lsam, qolgan borib 30 ta gol ursa, men unga to'rt qas ochalaman. U uchun Lionel Messi bo'lish kerak edi, kamida. Shomurodovdan o'tmani qursam. Men Jaloliddin Masharipov hamma fikrga ham qo'shilmayman. Sababi endi baribir Shomurodov, Eldor Shomurodov nom beradi ekan, hamma biladi. O'yin ko'rdim, jismoniy holatim o'sha mashhurgidek bo'lganda nasab bilan endi 25 tadan kam urmagan bo'lardim.